Mana bugun xizmatdoshlar Hoji buva bilan gapiring, Hoji buva. Xizmatdoshlar bilan avvalda Muhimjonning xonadonida mehmonlar bilan birga o'tiribmiz. Bu yoq mehmonlar Xorazmdan kelgan xizmatdoshlar. Bu yoqda ko'rsatib aytib o'ting bu. Bu qolganlari bu o'zimizning Farg'onalik, Marg'ilonlik, Quvolik bolalar. Biz Haydarkondan, Haydarkonliklar. Hammaga salom, tinchlik, omonchilik, den sog'lik. Yana shuntib Ha, ko'rib o'tirgan frontliklar keldi. Keldi. Kelmaganlar. Ha. Yana shuntib kelib turibsizlar. Mana shuntib biz har oyda xizmatdoshlar ana shunaqa qilib o'tiramiz. Shunaqa. Hojiga ham bir tuting bir iki gapini gapirib. Hammamiz do'stligimiz bardavom bo'lsin. Mana 48 yil, 49 yilda uchrashdik. Mana Xorazmdan kelgan polvonali mana do'stimiz hamma Nima ekan? Ularni hammasini mana uyushtirgan Ahmadjonga rahmat. Ahmadjon endi ziyoli inson. Rahmat. Salomat bo'linglar hammalaring. Ha. Otasiga rahmat. Ha, rahmat. Hammaga salom. Mana bugun biz anchadan beri uchrashamiz deb yurgan do'stlar bilan, safdoshlar bilan, xizmatdoshlar bilan uchrashdik. Nasib qildi, Allohga shukur. Xursand bo'ldik. Rahmat. Ko'rmagan ko'p 46 yildan beri ko'rishmagan do'stlar bilan uchrashdik. Hammasi zo'r, ajoyib. Ko'rib turgan frontliklar bo'lsa, uchrashmaganlarga ham salom, uchrashish nasib qilsin. Xudo xohlasa. Mayli, sog' bo'lasizlar. Katta rahmat yana hurmatlaringiz uchun. Sizlar quchoq ochib kutib oldingizlar. Hammangiz rahmat. Hammangiz xizmatlaringiz. Siz shu yoqda tilida gapiring. Xorazmga borsangizlar quchoq ochib bizlar kutib olamiz. Ketgan Fozildosh nasib. Siz kelmagan frontliklar ko'rsa buni kelinglar, qo'shinglar yana. Ha, yana bor da, yana ikkita bor. Hammangizga salom. Bo'lmasa bu ham Rahmat, rahmat Xudoy berdi. Hissamizni qo'shib berdik. Endi bundan buyog'iga bordilik qilmayapsan. Armiyada qolib ketdi. Bo'ldi bo'lsa bosib qo'yinglar. Armiyada qolib ketdi borziligi. Frontida kitob bor. Ruscha bilmasa, Ya degan. Ha deb chiqqan. qoniga bittasi. Mana shu nima? Yana aytdi, keyin unaqa nimaga. O'zingni ham bir tushirgin mana shu rasmga gapirib. Rahmat. Mana shunchalik hurmat qilib rasmga olyapsan, senga rahmat. Mana chiroyli bo'lib bolalar, mehmonlar kelgan. Mana chiroyli bo'lib o'tiribmiz hammasiga, bolalarga kelganiga rahmat shularni. Mana Allohga shukur 40 yil deganda ko'rishdik, mana shu xizmatdoshlar hammamiz yig'ildik. Mana necha yillar endi davom etyapti. Bu davom etishi uzoq uzoq yillar davom etaversin. Qatorimizda xato bo'lmasin. Mana bu Xorazmda kelgan do'stlarimiz ham salomat bo'lsin. Bular ham ko'payishib kelsin. Hali qolgan Ozod og'a, Bozor og'alarni olib kelishsin. Doimo yaxshilik, xursandchilikda ko'rishavering. Achchiq gilosini katta kattasi bor. Unga solgan dorini, unga bergan uni o'zi belgisi haydachini boshqa hisoblasa, 200 ming pul bor. Ha, suvli, zo'r. Kompoti, nimalari vashi zo'r bo'ladi uni. Shponga dedim o'shani. Shponga deyishadi. Samarqand gilosi deydi. Hozir olaman sizga. Keyin 18 ga chiqdi. Keyin Salomat bo'ling. O bir kunda odam oladi-da u. 2 kun yurishdi. Mani yonimdagi nimada sanda 2 kundan boshqa joylardan Mandan bas, yonimda o'rtog'imnikida 2 kun uzishdi. O'shanga qo'shib manikini ham uzishib berdi. 20 millionlik pul sotdi, shu pul achchiq gilosdan. 5 million, 4,5 million maniki chiqdi. Gilos pul bor Samarqandda. Varsha pul. Oddiy ish. G'ashlikda ulamolarda bolavoy bahor qilib sotib yurishdi. Qandaysizlar bolalar? Mana o'sha gilos tushgan paytda Qirg'izistonga o'tganimizda 100 so'mda yozib qo'ygan ekan o'sha paytda qora gilos. Rahmat. Eng kami 90 so'm. 100 so'mda yozib qo'ygan. Har yili kelgan ekan. Bilasan-ku, ish bilan kelib, ish bilan ketganman. Seni o'xtab yuribmiz. Har safar YouTube'ga qo'yib topilmaysan. Shu to'yxona bu yuziga agrar tushyapti. Bitta bozor tushyapti. Nihoyatda meva hamma yo'q. Duvani narsasi hammasi shu yerdan tushyapti. Otlari yo'qoladi. Hurmatlilar, Bizdan bir yil ilgariga prizib edi. Bir yil. O'sha yo'lda mani uyim orqasida. Ha, mani uyim orqasida.